Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari, sizlar kutgan yuzdanitsa apparatlarimiz yetib keldi. Shu munosabati bilan qisqacha sizlarga ma'lumotini hamda obzorini qilib bermoqchiman. Xo'p, yangi kelgan yuzdanitsa apparatlarimiz hamma kutgan suvli, radiatorli varianti, undan tashqari benzinli, 9-ot kuchli hamda salarkali oddiy variantlardan yetib keldi. Kimdagi mana shunaqa yuzdanitsa apparatlarni o'qtarib yurgan bo'lsa, ekranning pastida ma'lumotlarini qoldiraman hamda nomerlarimizni ham qoldirib ketaman. Kimga qiziq bo'lsa ekranda pastdagi nomerlarga telefon qilib xarid qilishinglar mumkin. Videoni oxirigacha ko'radigan bo'lsa, shu yuzdanitsa apparatimizni yerda ichida ishlayotgan jarayonini ham qo'yib ketamiz. Xo'p, xohlaganlar yig'ilgan, ko'rib turishinglar mumkin. Xohlaganlarga yashil holda ham xarid qilishinglar mumkin. Ko'pga holda ham bemalol xarid qilib olishinglar mumkin. Yana bitta eng qiziq joyi, korobkalari ham katta korobkalardan, mana bunaqa addenli korobkalardan keladi. Shuningizga e'tibor berib qo'yinglar. Oldingi partiyadan ko'ra reduktorlari katta reduktorlardan kelgan. Kimdagi mana shu partiyasini oladigan bo'lsa, juda ham zo'r chiqadi. Reduktorlari aytib o'tgandek katta reduktorlardan. Xo'p, qisqachada ma'lumotlarni berib o'tkazaman. Birinchi bo'lib, salarkali oddiy variantidan boshlaydigan bo'lsak, yoqilg'i turi aytib o'tganimdek, salarka baklari akali 3 litrli bo'ladi. Soatiga yarim litrdan 600 grammgacha benzin rasvod qilib beradi. Xo'p, harakati cherez remi orqali ikki qatordan remen tashlangan motordan chiqqan val aylantirib cherez remenni aylantirib beradi va pastdagi korobkaga harakat beradi. Korobkasi boshda aytganimdek katta korobka. Ko'pchilik so'raydi, sepi ukam necha santimetr deganlarga, sepini oralig'i masofasi 16 santimetr. Bu degani 50, 60, 70 agatlarni ichini tanlamaydi, bemalol tushib ishlab beradi. Xo'p, yurishi qandoq ukam deganlar uchun yurishlar akalar zavod orqali yarimta torqida zavod olib ishlab beradi. Xo'p, skorsi oldiga 2ta, orqaga 1tadan skorslargacha bor. Prosta tak skorsni urasiz, hech qanaqa splen kerak emas. Skorsni urib, gazni bosib harakatlantirib minishingiz mumkin. Skorsni xalos to'g'rilib, gaz bosadigan bo'lsangiz, prosta tak remendi o'zi aylanib turadi. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 850 dollar komplektda yuzdanitsa apparat, orqasida turgan puliga, undan tashqari agat oladiganlari va kirishlargacha beriladi. Kimga qiziq bo'lsa, aytib o'tganimdek, pastdagi nomerlarga telefon qilishlar mumkin. Endigi modelimiz 9-ot kuchli benzinli 177 motorlar bilan jihozlangan eng xadavoy bo'lgan modeli, ham sifatlari ham eng zo'ri mana shu benzinli bo'ladi. Xo'p, yoqilg'i turi aytib o'tganimdek, benzin baklari 5 litrli bo'ladi. Xo'p, bu ham yurishi zavodni orqali yarimta torsa zavod bo'ladigan darajada shu yerda ishlatib, tekshirib, yurg'izib beramiz. Xo'p, skorsi bunda ham xuddi shu palajeni, oldiga 2ta, orqaga 1ta zadning xotlari bor va gazni bosdan yuradi skorsi urib. Xo'p, bu ham harakati cherez remi orqali, cherez ikki qator remi tashlangan shu remi orqali harakat olib, pastdagi korobkaga harakat beradi hamda yuzdanitsa apparati ishlab beradi. Sep razmeri 16 santimetr. Ko'pchilik so'raydi, bitta agatga tushadimi deb. Aytib o'tayapman, akalar, 60-70 agat tanlamaydi, bitta agat sizga juda ham zo'r ishlab beradi. Aytib o'tgan videoni oxirigacha ko'rsangiz, ishlash jarayonlarini qo'yib beramiz. Xo'p, narxi 750 dollar, benzinli modeli, komplektda ana shu ko'rib turganlaringdek pulik, universal puligi hamda agat oladiganigacha bor. Xo'p, endi suvli radiatorli varianti ko'pchilik so'raydi, faqat kamyob model. Boshida aytib ketaman, bu modeliga zapchas jindek kamroq, benzinli model yoki salarkali oddiy variant oladigan bo'lsalar, unga zapchas ko'proq. Boshida aytib ketgan yaxshiroq. Xo'p, bu ham yoqilg'i turi salarka baki 3 litrli, orqa tomoniga suv quyasizlar, o'zini o'zi suv bilan xlajdeni suv bilan sovutadi. Xo'p, salarka rasxodlari 500-600 grammdan soatiga salarka rasxod qilib beradi. Xo'p, harakati bu ham xuddi shu cherez remen orqali. Keyin ko'pchilik so'raydi, ukam shuni skors ko'rib turib, gazni bosib yuraverar ekan, qanday amalga oshyapti pozitsiya deganlar uchun qaranglar akalar. Skorsga urasizlar, skorsga urganlaringdan keyin gazni bosmaguningcha baribir yurmaydi. Gazni bosganlaringdan keyin yuradi. Xo'p, bu yerda mana splenani vazifasini mana shu bajarib beryapti. Xo'p, skorsga uryapsizlar, gazni bosdilarning val tezroq aylanishini hisobiga bu kengayib, mana shu narsa kengayib, bu ustidagi yashillik qisib remenni harakatga keltiradi. Gaz tushgan paytda bu o'zini iziga qaytadi. Gaz ko'tarilsa ishlaydi, tushgan payt o'zini o'rniga qaytadi. Buni spenasi xuddi shunaqa vaziyatda ishlab beradi. Harakati aytib o'tdim, cherez remi orqali, reduktori o'sha katta reduktorlardan qo'yilgan. Buni ham sep razmeri 1 xil 16 santimetr. Xo'p, komplekt pul uy bilan agat oladigani bor. Kimga qiziq bo'lsa, narxi 900 dollar. Xo'p,
Endi bo'lmasa akalar bir qator yerda ichida ishlashini ham ko'rasizlar. Va aytib o'tganimdek, xohlaganlar yig'ilgan, xohlaganlar yashil hovlilar xarid qilishingiz mumkin va boshqa turdagi mototloqlar o'rganlarni bemalol kela olasizlar. Manzil Farg'ona shahar Avval qishlog'i Agroservis do'koni ichida boshqa turdagi mototloqlar va boshqa turdagi yuzinchi apparatlar hammasidan bor. Kimga qiziq bo'lsa, pastda nomerlarni qoldiryapmiz. Bitta yuzinchi apparatimiz ishlashini ham ko'ramiz. Biz bilan chiqa. Akin yana telefon qilyapti. Chiqqan mishajdan, ha, xayrli bo'lsin.